ma'lumki dinimizda jamiyatning har bir a'zosiga alohida e'tibor qaratilgan u erkak bo'lsin ayol bo'lsin keksa bo'lsin yosh bo'lsin farqi yo'q hammani o'zini hurmati bor maqomi bor o'rni bor alloh taoloning xohishiga ko'ra ba'zida farzandlar ota onadan yosh qolishadi ya'ni yetim qolishadi ba'zida otasidan ba'zida onasidan bu ollohning xohishi ollohning irodasi lekin nima bo'lganda ham qolgan musulmonlar ana shu otadan qolgan onadan qolgan yosh go'daklarga yosh bolalarga o'g'il qizlarga g'amxo'rlik qilishga da'vat qiladi muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz hadislarida Ta alloh taolo qur'oni karimda sizu bizni yetimlarga g'amxo'rlikni targ'ib qilish bilan birga buyuradi ham chunki ba'zida insonga qiling desangiz ha qilaman deydi lekin qilishingiz shart desa biroz qalbida xavf bo'ladi demak qilishim shart ekan deya demak bu hozirgi suhbat quradigan yetimlarga g'amxo'rlik ba'zida shart bo'ladi ba'zida esa savobga xayriyatga taklif bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi avzu billahi mina shaytonir rojim وابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح فان انستم منهم رشدا فادفعوا اليهم اموالهم ولا تاكلوها اسرافا وبدارا ان يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. slo yetimlarni to balog'at yoshiga yetgunlarga qadar nazorat qilib voyaga yetish vaqtini kuzatib turingiz voyaga yetganlarni sezsangiz qo'lingizdagi amonat mol mulklarni o'zlariga topshiringiz ularni isrof qilib va ulg'ayib qolmasinlar deb shoshqaloqlik bilan yeb yubormangiz kim boy bo'lsa yetimning mulkidan yeyishdan saqlansin agar kambag'al bo'lsa yaxshilikcha me'yorida olib yesin mol mulklarini o'zlariga qaytarganlaringizda ularga guvoh chaqiringiz olloh hisob kitobda kifoya qiluvchi zotdir <laughs> deydi ushbu oyatda deylik bir <laughs> akangizdan yoki <laughs> ukangizdan farzand qoldi yetim aslida bilamizki yetim degani to balog'atgacha yetguncha bo'lgan muddatda otani vafot etishi chunki ota boquvchi hisoblanadi ona tarbiyalovchi demak yoshligida onasidan qolib otasi tirik bo'lsa uni yetim deyilmaydi sag'ira deyiladi ya'ni yoshligida de onasidan qolgan degani lekin balog'at yoshiga yetguncha bo'lgan o'g'il yoki qiz otasidan ayrilsa unda yetim deydi chunki endi uni boquvchisi yo'q onasi tirik lekin ota bo'lgan shunaqa holat bo'lib qoldi ularga yaxshilik qiling deyapti alloh taolo va ularning molidan yeyishlikka ehtiyot bo'ling qandoq qilib otadan qolgan merosdan yetimni haqqi bor ana shu yetimni haqqini bilib turib boy bo'lsangiz yemang yaqinlashmang uning xonadonidan bir piyola suv ham ichmang taom yoqda tursin nega yetimni haqqidan qo'rqing qur'oni karimni boshqa bir oyatlarda yetimni haqqini yeyishlik olovni qorniga solishlik deyiladi qaysi birimiz hozir cho'q olib kelsa yeymiz hech birimiz rozi bo'lmaymiz garchi qornimiz och bo'lsa ham chunki cho'q birinchidan qornni to'ydirmaydi ikkinchidan azob alloh taolo aytayapti: ey bandalarim yetimni haqqiligini bildinglarmi yeyishdan ehtiyot bo'linglar boy bo'lsanglar yemanglar lekin faqir miskin bo'lsanglar haqli bo'lsanglar yetim boqayotgan inson yetimni taomidan juda qorni to'yib ketmaydigan darajada yeyishlikka shariatda ruxsat beriladi nima uchun bunchalik alloh taolo yetimni taomini yeyishdan qaytardi desa uni boqib olib kelib beraydigani yo'q endi otadan qolganinigina yeydi xolos o'zi to ta, toparmand bo'lib bir ishni boshini tutib uyga non olib kelguncha bo'lgan muddatda o'sha otadan qolgan merosni sekin yeb turish kerak ishlatib turish kerak endi qorni to'q inson bo'lsa o'zi boy bo'lsa demak uni haqqini yemasin uni yana qiyin holatga tushirmasin lekin shariatimiz yengil shariatki faqir miskin bo'lsa haqli bo'lsa taomiga sherik bo'ladi shunda ham ko'p yemasdan qorin to'ydirar miqdorda deb alloh taolo qur'onda buyuradi